что kontrol erkak kishida bo'lsa uyda полностью hech narsa bo'lmaydi. Agar to'g'ri boshqarilsa. Hech narsa bo'lmaydi. Men qo'yib bilgan hamon joyimni men aytaman, men glavniy. Men nima desam shu bo'ladi. Bu narsaga ko'nikasizlar. Qani bu narsa degani emas, что hamma menga quloq solib o'zini istagani yo'qotish kerak. Masalan, hozir odamlar tushunadi-ku, что erkinlik yo'q, kibr, erkinlik yo'q. Yo'q. Главный bo'lish kerak uyda. Bu chunki masalan men xotinim normal xizmat qiladi. Kelinim normal xizmat qiladi. Bizda masalan Buxoroda uydan chiqmaslik degani bu tamom qullik emas. Normal bu narsa. Uyda o'tiradi, nima istasa bor. Qayerga bormoqchi bo'lsa men bilan boradi. Masalan, любой dunyoning любой chetiga men bilan boraveradi. Pul problema emas bizda. Biz pul haqida o'ylamaymiz umuman. Lekin yakshanba otasini uyiga boradi, onasini uyiga boradi, полностью aylanadi. Ular qanday qilib qabul qilishiga, hozir qizlar qabul qilib bilmaydi bu narsani. Lekin men xotinim baxtliman desam, eng baxtliman deydi dunyoga. Chunki faqat ular uni ko'rmaydi-da, uyda o'tirish bu qanaqadir zug'um deb bilmaydi ular. Qamoqxona emas. Da, ular mehrni ko'radi. Qanaqa qilib men uni himoya qilayotganini ko'radi. Biron marta apteka bormaganman xotinim. Biron marta qo'ymaganman. Nima uchun? Chunki unga borib o'tirish kerak emas. Odamlar borib kelib beradi полностью. O'ylam o'sha uchun, masalan, ukam o'sha uchun qaraydi, oilani nabzat qilish uchun qaraydi. Nimadirdan kamchilik bo'lmagan. Xudoga shukr. Chunki men просто bu qamash emas, bu himoya qilish. Men istamayman, что meni oilam mensiz masalan biron joyda yurib, qanaqadir holatlarga tushishini. Men Xudo menga berdi o'shani asrash uchun men o'sha полностью asrayman. Xudo menga o'sha risklarni beryapti, полностью berib o'tiraman.